xalqimizda siyosiy ongni to'g'ri shakllantirish uchun davlatning vazifasi qanday siyosiy ongni shakllanishi avvalo millatni o'ziga kerak bu birinchisi yani birinchi shart qachonki millatni o'zi siyosiy ong kerakligini his qilsa ehtiyoj bo'lsa o'zi harakat qilishi kerak bu birinchi shart bolangiz yani, tug'ilsa ming yaxshi ko'ring siz uni o'rniga yurib ketaolmaysizu yurishni o'rgana olmaysiz bolangiz o'zi istab o'zi harakat qilsa siz unga dastak berasiz sharoit yaratasiz ya'ni siyosiy ongni oshirishda ham birinchi shartda xalqni o'zi buni istashi kerak millatni o'zi istashi yani kerak davlat bunda xalqni siyosiy ongini oshirishda rag'batlantirishi so, kerak tushunyapsizmi o'sha moddiy rag'batlantirish bo'ladimi ma'naviy rag'batlantirish bo'ladimi buni rag'bat tizimini o'ylab topish kerak tizimli ravishda ya'ni odam masalan shaxs o'zini siyosiy ongini oshirsa davlatdan bir rag'bat ola olsa buni orqasidan tabiiyki inson shaxs o'sha rag'batni ortidan <laughs> qiziqqani sababli yanada o'sishga harakat qiladi bu eng muhim nuqtalardan bittasi va ikkinchisi davlatni o'zi hamisha o'rnak bo'lib ko'rsatishi kerak xalqqa millatga siyosiy ongda siyosiy tashabbuskorlikda umuman siyosatda davlatni o'zi o'rnak bo'lib ko'rinishi kerak